Diqqat e'lon: Milliy haydovchilik guvohnomasining hamda avtomatik transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning yangi namunalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qaroriga o'zgartirishlar kiritildi. Endilikda eski haydovchilik guvohnomalari va transportni ro'yxatdan o'tkazganlikka oid guvohnomalar quyidagi muddatlarda yangisiga majburiy almashtiriladi: 2010-yilgacha berilganlari 2022 yil 31 martgacha, 2010-2012 yillarda berilganlari 2022 yil 30 iyungacha, 2013-2015 yillarda berilganlari 2022 yil 30 sentyabrgacha, 2015 yildan keyin berilganlari 2022 yil 31 dekabrgacha. Ilgari 2021 yil 31 dekabrgacha almashtirish majburiy edi. Yuqoridagi muddatlargacha almashtirilmagan guvohnomalar haqiqiy emas deb hisoblanadi.